Assalomu alaykum, akalar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Mana, xudo xohlasa, mozaikali tandirlarimiz bitdi. Mozaikali kosa somsaga moslashgan aravacha tandirimiz 55 talik kosa sig'adi. Mana, tayyor pishirilgan ichlari. Og'izlari azbiz bo'lgan. To'rtta g'ildirakli, gaz горелка teshigi. Mana setkali joyi hamda дымоход li eshikchasi. Havo teshigi. Bu tandirimiz kosa somsaga moslashgan 350 dollarlik aravacha tandir bitta tayyor. Xudo xohlasa, доставка si ichida. Keyin mana xo'jalik uchun kichkina aravacha tandirlarimiz, bu ham pishgan, tayyor. 70 ta somsa, 10 ta non sig'adi. Narxlari 1,5 million so'm. Доставка si ichida. Mana mustahkam bog'lari bor. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, shunaqa aravachali, mozaikali tandirlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Javlonbek tandirlari. 99lik 006 20 03. 24 ga 7 xizmatdamiz, xudo xohlasa.